Assalomu alaykum, obunachilar. Tirik kitob. Xayrullo Asadov aytganidek, kitob o'qishimiz kerak rostdan ham. O'yinimizni, demak, boshlaymiz, xudo xohlasa. 25 maydan 5 iyundan 10 kunlik o'yin vaqtimiz boshlanadi, xudo xohlasa. Faqat moy almashtirgan mijozlarimiz o'ynaydi o'yinda. Sharti bizlar подписка bo'lgan bo'lishi shart. Bir dona videomizni 5 dona do'stini отметка etgan bo'lishi shart. Shu bilan o'yinda ishtirok etadi. 3 dona savol beramiz. 3 dona savolga to'liq javob bersa, avtolini filtrlari bilan mut almashtirib beramiz. Esa do'stlarga yuboramiz. Portlatamiz Instagramni, tarqatamiz. Qo'shko'pirda shunday o'yinlar bo'lib turganini hamma bilsin. Qani, Qo'shko'pir go'sht, Qo'shko'pir go'shtini ko'rsatsin endi. Hammaga rahmat, qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun, endi qo'llab-quvvatlayotganlar ham rahmat. Bo'lmasa videoni maksimal darajada do'stlarga yuboramiz. Videomiz rekka chiqishina sababchi bo'lishlaringiz mumkin. Rahmat hammaga. O'yin boshlandi bugundan.